Ma'lumki, mamlakatimizda amalga oshirilayotgan islohotlar jamiyatimizning turli jabhalarida erishilayotgan yutuqlarning asosini tashkil etadi. Bunda albatta turli xalqaro ko'rgazmalarning ham alohida o'rni bor. Bugun poytaxtimizda oziq-ovqat sanoati va qishloq xo'jaligi 10-chi xalqaro ko'rgazmasi ish boshladi. Unda 26 ta davlatdan 200 ga yaqin kompaniya ishtirok etmoqda. Muxbirimiz xabar qiladi. Mamlakatimizda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmining o'sishi oziq-ovqat sanoat korxonalarining jadal rivojlanishini ta'minlamoqda. Bugun yurtimizda ayni yo'nalishda qariyb 7000 ta korxona faoliyat ko'rsatmoqda. Ular ichki va tashqi bozorga sifatli oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazib beryapti. Oziq-ovqat mahsulotlari ishlab chiqarish sohasining barcha bosqichlarini qamrab olgan ishlanmalar, yangi zamonaviy texnologiyalar hamda yutuqlar haqida batafsil ma'lumot olish imkonini beruvchi ko'rgazmalarda dunyoning 26 mamlakatidan 183 ta kompaniya ishtirok etyapti. Xususan parrandachilik bo'limida 20 dan ortiq xorijiy va mahalliy qatnashchilar o'zlaridagi yangiliklarni taklif etmoqda. Bizning kompaniyamiz 3 yildan buyon Toshkentda faoliyat olib boradi. Taklif etayotgan uskunamiz case usulida ishlaydi va to'liq avtomatlashgan. Shuningdek, iqtisodiy tejamkor. Hozirgi kunda bizning uskunalarimiz Toshkent, Jizzax va Samarqanddagi parrandachilik firmalarida qo'llanilyapti. Hamkorlarimizning e'tirofiga, ular uskunalarimizdan unumli foydalanishmoqda. Qishloq xo'jaligi ko'rgazmasida birinchi marotaba mevalar, sabzavotlar qayta ishlash, saqlash bo'limi tashkil etildi. Unda fermerlar ishlab chiqaruvchilar uchun ko'plab yangi ishlanmalar taklif etilmoqda. Ko'rgazmaga sabzavot mevalarini kesish uskunasini olib kelganmiz. U katta hajmdagi mevalarni kesishga mo'ljallangan. To'liq liniyalarimiz bor, sabzavotlarni muzlatish, quritish va qadoqlashgacha bo'lgan. Hozirgi kunda O'zbekistondagi quritilgan sabzavotlarga dunyo bozorida juda ham katta talab bor. Sho'rinda aytish kerakki, mamlakatimizdagi ekin maydonlari tuzilishining o'zgarishi natijasida 2012-2014 yillarda sabzavot mahsulotlarini yetishtirish 16.3%ga, poliz mahsulotlari 16.6%ga, xol mevalar deyarli 21%ga oshdi. 2013-2014 yillarda qariyb 50 ming gektar maydonda yangi bog'lar, shu jumladan 14 ming gektardan ortiq intensiv bog'lar, 23 ming gektar maydonda esa uzumzorlar barpo etildi. Bu raqamlardan bilish mumkinki, yurtimizda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirish, qayta ishlash, uni qadoqlash va eksportga jo'natish bo'yicha katta imkoniyat mavjud. Ixtisoslashgan ko'rgazmalar esa mana shu imkoniyatdan amalda foydalanishda juda qo'l keladi. Jamoliddin Qalandarov, Nodir Xolmatov, Yoshlar.